Papilloma xavfli emas, judayam xavfli. Sababini tushuntiraman. Papilloma faqatgina mana bu ko'rinishingizda xunuk ko'rinadigan narsa emas. Papilloma nima uchun chiqadi? Asosan yuqori ehtimol bilan sizlarda insulin oshganidan. Insulin oshsa tanada nima bo'ladi? Bu degani insulin rezistentlik, prediabet, ya'ni qandli diabetdan oldingi etap va ko'z ochib yumguningizcha ikkinchi tip qandli diabetga o'tib ketib qoladi. Bu xavfli emasmi? Aytinglar, undan keyin polikistoz tuxumdon sindromi, hayzdagi narusheniyalar, ovulyatsiya kechikishi, follikula yorilmasligi, bepushtlik, ya'ni farzand ko'rish kechikishi, mana shunaqa holatlarga ulanib ketadi. Bular xavfli emasmi? Qizlar, bular prosta tak xavfli emas, judayam xavfli hisoblanadi. Shu uchun ham sizlarni tananglarda, ayniqsa mana shu bo'yin sohalarida mayda papillomalar toshish boshladimi, uni kuydirishdan oldin uni ildizi bilan yo'qotish uchun albatta harakat qilinglar. Ovqatlanishinglarni to'g'rilamaguningizcha, insulinni tushirmaguningizcha kuydirsanglar